Toshkent markazida yashash, dam olish va sog'lig'ingiz haqida qayg'urish imkoniyati mavjud bo'lgan bir joyni tasavvur qiling. Coach Construction kompaniyasi bunday manzilni yaratishga harakat qilmoqda. Baland va muhtasham binolar Azim Toshkentning bugungi qiyofasini tubdan o'zgartirib yubordi. Ekologik toza, xavfsizlik talablariga javob beradigan bunday muhtasham binolarga, komplekslarga har doim talab bo'lgan va shunday bo'lib qoladi. Bunday komplekslar poytaxtimizning bir nechta lokatsiyalarida taklif etilyapti. Shulardan biri Coach Construction qurilish kompaniyasi tomonidan taklif etilayotgan turar joy binolari. Ushbu kompaniya 55 yillik tajribaga ega bo'lib, yangi O'zbekiston va umuman yangi Toshkentga bir nechta muvaffaqiyatli loyihalarni taklif etgan va bu qurilish kompaniyasining turar joy binolariga haqiqatan talab juda ham yuqori, chunki sifat zo'r. Tashvel loyihasi shahar hayoti haqidagi tasavvuringizni butunlay o'zgartirishga va'da bermoqda. Bu oddiy kvartiralar emas, balki siz munosib bo'lgan hayot tarzining o'zi bo'lishi mumkin. Majmua shahar markaziga yaqin, biroq shovqindan yiroq, tinch va ekologik toza hududda joylashgan. Shu tariqa bu loyiha nafaqat yashash uchun, balki dam olish va ruhiy osoyishtalik uchun ham mo'ljallangan. Tashvel Toshkentning Yakkasaroy tumanida qad rostlayotgan va sog'lom turmush konsepsiyasi bilan ajralib turuvchi, zamonaviy shahar hayotini tabiat bilan uyg'unlashtiruvchi xususiy uy-joy loyihasi. 1440 ta turar joydan iborat ushbu hududda sog'lomlashtirish markazidan tortib yashil landshaftgacha bo'lgan ko'plab afzalliklar mavjud. Yashil landshaftga to'xtaladigan bo'lsak, majmua hududining 75% yashil maydonlardan iborat. Tasavvur qiling, mintaqamizga mos tanlangan xushbo'y o'simliklarga boy bog'lar yil bo'yi hovlini bezab turadi. Hovuzlar, yugurish yo'laklari, sport maydonchalari, qahvaxonalar, jamoat bog'lari va dam olish uchun qulay ayvonlar. Bolalar uchun esa ajoyib xavfsiz maydonlar mavjud. Bu yerda hayot bir joyda to'xtab qolmaydi va barcha uchun qulay muhit yaratilgan. Turk hammomi, sauna va basseynli sog'lomlashtirish markazichi. Bularning barchasi allaqachon o'z yashovchilarini kutmoqda. Bu O'zbekistonda wellness konsepsiyasiga ega bo'lgan birinchi turar joy majmuasi bo'lib, uning har bir elementi hayot sifatini yaxshilashga qaratilgan. Burada her şeyden önce eng katta farqimiz biz sog'lom hayotni turmush tarzi sifatida markaziy o'ringa qo'yganimizda. Bu yerda salomatlik markazidan tortib landshaft va arxitekturagacha, quyosh nurini hisobga olgan holda qurilgan binolardan tortib qo'shnichilik munosabatlarini rivojlantirishga qaratilgan ijtimoiy maydonchalargacha barchasi shu g'oya asosida ishlab chiqilgan. Aytishimiz mumkinki, Tashvel nafaqat turar joy kompleksi, balki hayot shakli ham. projemizi tasarlarken aslında Tashvelda 1000 kvadrat metrli sog'lomlashtirish markazi joylashgan. Bu yerda suzish havzasi, massaj xonalari, sauna, bug' xonasi, aromaterapiya maydonchalari, sport zallar va pilates studiyalari kabi ko'plab qulayliklar mavjud. Shuningdek, 22900 kvadrat metr keng yashil hudud va sayr qilish, yugurish yo'laklari, bolalar maydonchalari, sport maydonchalari bor. Ham jismoniy, ham ruhiy salomatlikka javob beruvchi hayotni taqdim etishdir. Bevosita yashash sharoitlariga kelsak, bu yerda siz har qanday talabga javob beradigan kvartirani tanlashingiz mumkin. Ixcham studiyalardan tortib keng 4 xonali apartamentlargacha. Tashvel xonadonlari 1, 2 va 3 xonali formatda bo'lib, har bir detal oldindan o'ylangan. Barcha kvartiralarda zamonaviy interyer, panoramali oynalar va energiya tejamkor texnologiyalar joriy qilingan. Har bir xonada tabiiy materiallar va funksional dizayn birlashtirilgan. Shu tariqa uy ichidagi yorug'lik va erkinlik hissini yuzaga chiqarishga harakat qilingan. Hozirgi zamonda odamlar uchun xavfsizlik va bu boradagi texnologiyalar ham alohida o'rin tutadi. Tashvelda bu narsalarga ham katta e'tibor qaratilgan. Smart uy tizimi orqali siz yorug'likdan tortib isitish va xavfsizlik tizimlarini mobil telefoningiz orqali nazorat qilishingiz mumkin. Shuni ham unutmaslik kerakki, Tashvel faqatgina yashash uchun qulay makon emas. Uning yana bir muhim afzalligi bugungi kun sarmoyadorlari va yangi uy sotib oluvchilar uchun ajoyib imkoniyat yaratishidir. Masalan, hozirda bu yerda kichik to'lov, katta sarmoya aksiyasi amal qiladi. küçük ödemelerle büyük yatırım. Aksiyamiz kichik to'lov bilan katta sarmoya shiori ostida boshlandi. Biz investorlarimizga nol qiymatidagi oldindan to'lov va 48 oylik bo'lib to'lash imtiyozi bilan juda jozibali imkoniyatni taqdim etdik. Bizga qisqa vaqt ichida 25 mingta ariza kelib tushdi. Bu ushbu hududdagi loyihalarga qiziqish rekord darajada degani.
Bunday qiziqish bekorga emas. Sababi Tashvel uzoq muddatli istiqbolda o'zining joylashuvi, ko'lami va me'moriy tushunchasi bilan kuchli investitsiya vositasidir. Sotuvlar allaqachon boshlandi va bu yangi jamiyatning bir qismiga aylanish uchun sizda ajoyib imkoniyat bor. Jami 1440 ta kvartira mavjud bo'lib, ularning har biri mukammal uy bo'lishi uchun yaratilgan. Tashvel'in aslında bir Tashvel Toshkentda salomatlikka yo'naltirilgan birinchi uy-joy loyihasi. U shahar hayoti dinamikasini tabiat sokinligi bilan uyg'unlashtirib, siz va oilangizga nafas olishingiz mumkin bo'lgan hayotni kafolatlaydi. Chindan ham shahar markazidagi noyob bog'lar, ayvonlar va dam olish hududlaridan tashkil topgan landshaft erkin nafas olishni istovchilar uchun haqiqiy jannatdir. Bu yerda butun oila a'zolarining faol turmush tarzini qo'llab-quvvatlash uchun barcha narsa shay. Agar siz ham oddiy kvartiradan ko'ra ko'prog'ini orzu qilgan bo'lsangiz, Tashvel aynan siz uchun.